Bugün sizler bilen ilim, fan, ilmi tatbikat, düşünceleri hakkında mülahazalar yürütemiz. İlim, Arap diliden olingan bo'lib, o'qish, o'rganish, tadqiqot qilish, tahlil qilish vositasida o'rganiladigan bilimlar, ko'nikmalar va ma'lumotlardir. Fan, tabiat va jamiyat taraqqiyoti qonuniyatlarini ochib beruvchi hamda o'zi erishgan natijalar bilan atrof-muhitga ta'sir ko'rsatuvchi bilimlar tizimi bo'lib hisoblanadi. Ilmiy tadqiqot faoliyati insoniyat hayot kechiradigan tabiiy muhitni chuqur o'rganish asosida ijtimoiy makonni taraqqiy ettirish va iqtisodiy samaradorlikni oshirishga qaratilgan bilimlar, faoliyatlar va xatti-harakatlar majmui bo'lib sanaladi. Bizlarni kuzatishda davom eting. Eng yaxshilari hali oldinda.